Assalomu alaykum. Pechga bitta zakaz chek shuni xohladi. Mo'r oldida bo'lsin dedi, tepaga. Tashqaridan chiqib ketsin dedi. Orqa tarafi lisovoyi sanuzelda. Bunda olib qaraganda kichkina hammomda issiq bo'ldi dedi. Yonyapti. Yonishi tortishi zo'r. Oldi setkasiz olingan bu yerga. Sababi moni yopganda, buni yopganda orqa tarafi ko'proq isiydi. Ochib qo'ysam oldi tarafi isiydi, orqadagi duxovka silab ilashadi. Bu sinalgan. Yana ham ochiq qolsin dedi, ochib berdik. Oyog'i olinsin dedi, oldik. Hatta iloji boricha jako beringlar dedi. Jako berdik. Buni bu yog'ini tepaga bo'lib yubordik. Mana orqa tarafi. Orqa tarafi shu. Isishi zo'r. O'zi bu oldi o'sgan o'chaqlik qattiq isiydi, yaxshi isiydi bu. Shu yoqadi menga. Zo'r shu. Mo'ri yuz temir bo'lsin dedi. Polni temir bo'lsin dedi. Polni temir bo'ldi. Endi mo lampachilar u bu qilsa, keyin mana satqani qo'ysa, keyin bu yog'i qoplanadi. Bu yog'i xom bo'yicha turibdi. Yaxshi qilib berdik mana. Mo'rin oralig'i yaqinroq bo'lsa, shunchalik. Ko'pchilik menga qo'yib beradi. Bu juda baland bo'lib ketadi. Shu pastroq bo'lsa yaxshi. Kafelkilikda 515 tashqi kafelkilikda ham oladi. Shunday olmaydi. Taylardan suv o'tib ketib qolmaydi. Yaxshi, hozir buni choplab olgandan keyin tekizlarni ustidan tekizlanadi bunday. Malari ham yopiladi.